7400'ga. Urgaçı? Erkek qo'zi sotib oldik qonlar. Bugun 26 iyun 2022-yil qonlar. Kunga jekshanba biz o'zga mol bozoridan qo'ylarni, qo'zilarni, qo'chqonlarni jana shunday ichki tekka uloqlarni ko'rsatamiz. Sandiqda biz bilan birga o'tirmizlar. Bir chetdan so'rayveraylik. Qo'zi qancha ekan aka? Aytadilmi? Qo'zini 13 ta oldi. 13 tadasiz. Qancha so'radi? 11700, 11800 berdi. 11700, 11800 beradi dedi. Mana enesi. Ana narxa enesi-mi? Enesi. Enesi ko'z 25. Ekoy bo'lsa 25. Narx qo'zichi? Ene valla 22 ming so'm ene ola. 6 kishi qo'y. 6 kishi qo'y ekan. Qo'z urg'achi ekan. Qo'z erkak. Qo'z erkak ekan. Yaxshi, sozamiz. Yo, uloq qancha uloq? 3000. 3000. Qancha bermading? Ha? So'radimi? Qancha so'radi? 2000 so'radi. Qanchada oldi to? Sotib aytdi. Uloq olsa, oysa. Navshul ek qo'y. Semiz ekan tonlar. 15 ming so'mdan sotib oldim. Dangalni olib turib. Biz bu chetdan boshda o'ylaydi daga. Zaten qo'zilardan so'raymiz. Qo'zilar qanday bo'ldi ekan? Chetdan so'raylik. Buni chekada qo'zilar ko'p bo'ladi-da. Har doim berganda bunda bozordan chet joniga kelsangiz qo'zilar bor. Qo'zi qancha ekan? 7 ming. Bular erkak qo'zi. Erkak qo'zi. Bular qanchadan aka cho'ndaro? Bundan 13 ta. 13 dan. Urg'achi erkak. Erkak urg'achi qo'zilar. Qanchada qo'zilar aka? Aytmaylar qo'ymanda. Voy, qanchadan dalar? 5 ta. Tegiz 5 dan. Kichkinalari. Kamicha? Olsa erkakga urg'achi. Bo'sh 5 ming, 4 ko'ram. Na, eko bo'shi 5 ming, kichkinayi 4 ming so'm deydi. Qo'zilar qanchadan bo'ladi aka? 5,5 dan. Tartib. Nalar 5,5 mingdan. Yo'qmi, 5,5 dan. Voy, yaxshi aytding. Yaxshi aytding. Nima egasi? Yaxshi tap. Cho'ndor qanchadan? 7 dan kam bor. 7 ming so'mdan kam bor. Cho'ndori 7 dan kam bor. Cho'ndor 7 dan kam. O'nolar 5,5 kam bor. 5,5 kam bor kichkinaga. Erkak bo'lsa aralash. O erkak o'sarlar. Erkak bo'lsa aralash. Bu jiyan Qancha kichkinaga? 4 qolib qo'ymas desak. 4 ga. Bularchi? Bular 6 dan. 6 ming so'mdan kam bor qo'zilar. Qo'zilar qanchadan bo'ladi aka? Qo'zlar 7 dan kam. Tegizlar 5 dan. Maydalari 5 dan, cho'ndori 7 dan. Ko'taring. Kim bor? Cho'ndori. Bular qanchadan? Nima qiladi? Bo'za kelishadi, shu bilan tutib beradi. Meni tizdim. To'g'ri ham rasm. To'g'ri ming so'm kim bor? Bo'ldi. Naqacha ekan? 6? 6 ming so'm kim bor edi. Assalomu alaykum. Men jasad o'qidimmi? Bu kishi qo'zlar qanchadan bo'ladi aka? 5,5 dan. Tegizlar. Necha 3'ine 10 ming beradi necha. 3'ine 10 ming so'm beradi deydi. Qo'shmasa qo'shib qo'ying. Az qo'shdi odam deydi. Az qo'shsin, o'g'il qo'shib beraychi mana. Qo'shsa 3'ini beraveradi ekan. Qo'shish bilan qanday qiladi? 10 mingga. Necha beraychi? Cho'ngroq beraychi. Tonlar biz cho'ng qo'ylardan boshlaylik. Semiz yerdan qarab ko'raylik. Qancha o'tadi ton? Soatga qancha? Va soatga. Qaysi? Bu 14 ta odam qo'chqor. Qo'chqor. Qo'zi bu. O'zi biroq eti kuchli. Eti kuchgan, ha. Novarchi? 13 bu. Kami bor. 13 ming so'm kemi bor. Eti bor ekan jonlar. Yaxshi. Qanchadan? Oldingizmi? Ekoni. Ekoni 27 ga oldim deydi onlar. Cho'ngi? Lixsitda. Eti bor ekan. Eti qo'zlar ekan. Asitda aylanaydi. La cho'ng qo'ygan qancha o'tadi va? 14 ga berdik. 15 dan berdik. 15 dan yetdi. Navako 15 ming so'mdan sotib olindi. Ketdi. Daha ko'rach. Qanday bo'ladi? Nalar qanchadan? Bu 13 ta otasi. 13 dan. Urg'achi etik. Ha, Urg'achi? bir erkek. Erkak. Assalomu alaykum. Qandaysiz? Sen so'rang yaxshi? Shu. Oldingizmi? Ha? Qanchadan bo'ldi? 10 ming. 10 ming so'mdan sotib oldim, ikki qo'y.
Görürsün. Kaç oldu aga? Kaçıdan? 14. 10 bin sonundan deydi. Kozlar. Bu kaç erkek? Erkek kozlarken. Tatlı olsun. Bayıttı bu. Bayıttı koy. Bayıttı. Ha. Pazara getir de. Lan litsikleri bağlı da var. Sen kaçıdan verdin? 11 car bin sonundan. Litsikler. Bitsek ha? Beni koşup kaç sene? Bits mi? Beni koşup kaç Ha. Alay Bits. konu. Alay konu bitsikleri. İnternetke koyup koyuyorsun. İnternetke gitti. 11 jarından beri var. 11 carından beri odat. 13 binden veresin. 11 jarından beri Aytılışı kaça dediniz Aytılışı? 13 binden olsun. Yaz. Aytılışı. 13 binden beri otamız. 13 milyon taps sat adam deyip konuş. Tam durat. Evet tuğanlar. Bu bakı Ester malındağı mitsiz koy var mı? Oşonday koygen bu. Alaydan dediniz ha? Yok. 11 şey Verin. koyduk. 12 jarından al. 12 yarım milyon aldı odat. Yok. Koy berdi odat. 200 somdan koyup koyduk. 200 somdan koy perde sur odat geldi. Jol grasına. Ayızdın koydu. Alay konu koy. Sayızın koyu alay ko. Eti de ağdatlı olatken var bu la. Semiz eken. Berin aga. Koşun bolsa. Koşsun, koş. Her ağılıqla bolsa. Ya ukay. Semişke çakkanda akıl var ya. Kaç oğlum? 8 değil. 11 bin 11.900'den berdi odat. Sayızdın koy. Cegen Sayız. kayında. Oğuzun şilekeyin ağatında. Uşan çınaydı tabi. Buru alpalan kenda kavus. Şilekeyin Sayızın koyu ağatında. da. Akavalar o. Brejnev uağındaki maldı. Brejnev uağında. Sondan koy biraz bakayım. Yok onu koyduk. Koşarsın işte. Turağa da atar gelip alat deydi. Turağa koşuyorsun deydi. Жақсы, соданыңыздар өсін. Biz Qo'chqor bozoriga to'yib turganlar. Qo'chqorlar ko'radi, qo'chqorlarda. Anday bo'ldi ekan. Qara qo'chqor ko'radi. Odam 20 ga kelmay. Qancha oldi aka qo'chqor? 60. Kishicha. 4 qo'chqor. 60 ming so'm kem bor dedi. Bunday ko'radi. Bundan qo'chqor qancha oldi aka? 100 ming so'm. Kishicha. 60 qo'chqor 100 ming so'm. Qaradasicha. Sat bo'ldilar. 100 ming so'm. Non qancha ekan? 200. Kishicha. Kishi. 6 kishi ekan sonda. 200 ming so'm kemi bor deydi. Cho'ng qo'chqor ekan bundan. Bo'lsa. Qanchadan qo'chqor? 30dan. İşlericha. 2 qo'chqorlar 30 ming so'mdan kemi bor deydi. Bu qancha odam? 80 ming so'm. Kishicha. 6 qo'chqor. 80 ming so'm kemi bor deydi. Cho'ng qo'chqor ekan bundan. Qanchadan oldi? Baytı var. 35'ten. Paradası? Güzel parada qo'chqorlar. Oğuz qo'chqorlar ekan. Çek onu gösterdim. 35'te deydi daha azı. Keyinki qo'chqor ko'rayli. Mana qo'chqorlar. Qancha oldi? 70 ming so'm. Kishicha. 4 kuni tegizma jonivar. 7. Artdan qurtanga sotib olib ko'rasiz. 70 km var. Yaxshi. Sodan arz. Azatrim chetdagi aylan ko'rsatib qolgan. Qaysi? Hisar sovuqlar. Eko. İşlericha 4-5-6. Akçaları çeker. Akçaları 30 mingdan 30 mingdan. 30 ming so'mdan kem var ekan. Ko'rtar ko'rsanmi? Sovuqlari. Semiz dağı bo'lib ketdi. Nomer sayt qo'yib 77 bilan 01 70 07. Shu sovuqlarga qiziqqanlar bo'lsa baylanishib sotganlar. Sotildi aka. Lan çok qo'chqorlar qancha ekan aka? 60 ming so'm deydi çok. 60 kem var deydi. Cho'ng. Qo'chqor qancha oldi aka? 100. 80. Tishlaricha? 2 qo'chqorlar. 180 deydi onlar. Na birazga Çallan qo'zlar. Qo'zlar kim to'ndar? Qayerning qo'zisi? Tajikistondan chiqqan. Bolalarcha 15 ming so'mdan kem bor.
Oşoları da tegiz ha. Bunları. Görünsün de. Uşul kozlar, kuyrukların özü. 15 binden kem var dedi. Numarini ayt mı? 501 mene. 22 60 20. Kaç baş var? 23 var. 23 baş. Optum geseç. Sülüş özeydi optumla. Жақсы. Sodan versin. Biz hiç pazar götürdük onlar. Hiç pazardan. Hiç kiteke ulaklar gösterelim. Qara öküm. Boz kaçalar. Qo'z qo'la 5 olsun. 5 o. 75 de ota. Qarab qo'y. 5 on 75 tuta va. 5 on 75 bin so'm dolar ket. Suradı va. Kozlar var vardı ha? Vardı kozlar. Eçkilerge geldik onlar. Assalomu alaykum. Eçkiler qanday o'tadi aka? 5 yerimden halvas kıvardım. Optumga 5,5'dan al dediniz. Yok. Bir yeri tutam. Ha satıldı da hoca. Ketdi dedi 5,5'dan. Ağzını aldı derdi durat. Boşanışqa getdi dedi 5,5 milyon. Surata va. Ha, boşanışqa 5,5'dan so'rab ketdi. Qanchadan bo'ladi aka? 18 20 mi? 18. 18. Egizler qaysin baldары? Nanıqı va? Qaranıqı. Nol aq nanıqı. Bu jelinde adılğa sütü qancha var aka? 2 litr var. 2 litr. 20 ming. 20 ming so'm dedi. Sağ neçke. Klient keldi abi. 15 ga so'rab o'tadi. So'rab oladi. Qancha qoldi? Azroq barda. Azroq bor. Az nomeringizni aytib qo'yib sotib olja. Satılsa uydan bile satıveririz. Nomer aytib qo'ymanda, so'rab 79 milyon. 77 86 88. Buna progresden bu. Progresden sağ neçke izlegenler olsa. Do'stlar, baylanışıyoruzlar ağızga. Görürsüzler. Qanchadan berdingiz? Qaysini bag'ildingiz aka? Buna takanı bağırdım. Qancha berdingiz aka? 10 jarım. 10 jarım. Qancha? 12 zar. 12 jarım so'm kem. 10 jarım so'm berib tutganlar. O şimdi geliriz. Nalari chiqaralari? Qara var 7'den. 7'den. 7 ming so'mdan kem bor edi qaralar. Anday no shunda bir sağ neçkiler var ekan? Na eski kimden ekan? Sağ. Ben şöyle de sorun. Sağ 20 neçki. ming de o'tadi. 20 ming so'm dedi. Jeni bo'lsa. Na uloq shunaqa? Qara uloq. 20 ming dollar dedi onlar. Uloqlar qanchadan bo'ldi? Ulaqlar buna yemek var. 5 mingdan 3,5 mingdan 3,5 mingdan 5 mingdan har qanday var dedi uloqlari. oraya to'qolashib Onu biz alaylık. Nalba. To'qolashga. Taka qancha taka? Eski mi? Qancha? 8,5 satam dedi. Ha, qancha o'tadi taka mi? Qancha? 7,5 ming so'm dedi. Bundan kishiga qancha o'tadi aka? Oo. Bekar. Ya Canol. 5 ming so'm. Qaysi satıldı? Qancha ketdi? 3850 so'm. 3850 so'mga ketdi. Qarmag'aningizcha? Bu 4000 bo'lgan. 4000 bo'lgan deydi. Buna egiz uloq bor? Egiz ulağım. Qancha bu? Qancha? Ha? Irtağına beri. Irzanga da bereverasizlar. Yaxshi bizlarga. Irtaq çevirdim. Javob izlaysizlar. Qancha? 10 ming kam var. 10 ming so'm kem bor, egiz uloqmi dedi. Yaxshi. Chetdan. Uloq qancha? Çeviç. Chevich. Semiz. Semiz. 7 kam var. 7 kam bor. Qancha bo'lishi? 5 yarimga vermedim. 5,5 bermedingiz. 6ga kelsa Verem. berasiz. Yaxshi. Sodаңыз bersin. Mana shunday aytganlar. Bugun biz O'zgan bozoridan qo'ylarni, qo'zilarni, qo'chqonlarni, eski uloq tekinlarni tartib ko'rsatishga harakat qildik. Sunush fikrlari bo'lsa kommentariy yozingizlar. Kanalga qattiq e'tibor qator etingizlar. Tinchlikda, omonlikda bo'lingizlar.